AQShda Ukrainaga yordam uchun qancha mablag' qolgani aytildi. AQSh prezidenti Jo Bayden Ukrainaga yana 250 million dollarlik qurol ajratish huquqiga ega va yetkazib berishni kengaytirish uchun Kongress qo'shimcha moliyalashtirishga ruxsat berish kerak. Bu haqida Oq uy matbuot kotibi Jen Psaki ma'lum qildi. Bilasiz, biz harbiy yordam uchun 3,5 milliard dollar ajratdik. Bizda shundan 250 millioni qoldi. Shubhasiz, biz buni ukrainaliklarga tezroq berish ustida ishlayapmiz. Ammo ularga yordam ko'rsatishni davom ettirish va ular zarur qurol-yarog' artilleriya texnikasiga ega bo'lishlari uchun bu moliyalashtirishni zudlik bilan olg'a siljitish zarur degan Psaki. Ma'lumot o'rnida AQSh Pentagondan Ukraina kuchlariga qurol-yarog' va o'q-dorilar, jumladan artilleriya, bron transportyorlar va dronlar o'tkazmoqda. Harbiy yordam yetkazib berishda yana 30tadan ortiq mamlakat ishtirok etmoqda. Eslatib o'tamiz, Bayden Kongressdan Ukrainaga gumanitar va harbiy yordam sifatida 33 milliard dollar so'radi. Bayden so'ragan mablag'lar 8,5 milliard dollar iqtisodiy yordam va 3 milliard dollar gumanitar va oziq-ovqat yordami kiradi.